Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana biz sizlar bilan yana bugun yaxshi Luxury Stone magazinimizga kelganmiz. Bularda barcha yangi banklarimiz mavjud, high-tech variantlarda bo'lib, bular har xil o'zi zamonaviy uylarda, uylarni high-tech variantda yasaganlar uchun juda mos va qulay variant bo'lib kelyapti. Bularni har xil oq sementli, крошка li и простой variantlari ham mavjud. Narxlari farq qiladi bir-biridan. O'zimiz ishlab chiqaramiz, biz o'zimiz sotamiz. Hammasida o'zimiz olib sotib, bunaqa sifatiga garantiya bera olmay, ertaga ko'chib ketadigan variantlardan emas. Bir boshdan sizlarni narxlar bilan tanishtirib chiqsak. Birinchi boshlaydiganimiz Sahara брусчатка miz bo'ladi. Bu брусчатка mizning narxi 50 ming so'm. Bu hozirda eng trend varianti. Bu yangi chiqqan, 2025-yilda chiqqan брусчатка miz bo'ladi. Mana bu брусчатка lar high-tech variantdan 3 xil rangda, 2 xil rangda, bir xil oq rangda chiqqan брусчатка larimiz. Bular narxi 38 ming so'm. Bular 2026-yilda eng trendli bo'ladigan, xudo xohlasa, брусчатка larimizdan biri bo'ladi. Mana bu брусчатка lar, ko'p kishi biladi bu брусчатка ni, 17 ga 17 oq rangda, чисто без краска, без rang bo'lib, hammasi erta 10 yilgacha, xudo xohlasa, garantiya beramiz, xizmat ham qilib beradi. Buni ham narxi keladigan bo'lsak, narxi 38 ming so'mdan. Buni молочный rangi ham bor, xuddi shu narsa молочный, bu oq sement крошка, ichiga pigment aralashtirilgan varianti bo'ladi. Endi bu tomonga o'tadigan bo'lsak, Astana брусчатка miz, Astana брусчатка miz жемчуг rangda. Buni ham narxi 40 ming so'm bo'ladi. Xohlasalaringiz, ichida mana bunday kafelcha variant qilishingiz ham mumkin. Kafelcha qilinsa, yana отдельно ustiga pul qo'shiladi bu narsani. Kafel qilsa, endi boshqacha yaltirab ketib berib turadi bu narsa. Bu ham ichi oq sement, мрамор toshli. Bu брусчатка miz Samarqand брусчатка, bu umuman modadan qolmaydigan брусчатка. Ko'p kishi haligacha shu narsadan talab kuchli. Buni ham narxi 40 ming so'm. Kelsalaringiz agar, nomer telefonini telefon qilsangiz, kelishtirib, chiroyli qilib beramiz narxlarini. Vyetnam брусчатка miz 20 ga 20 жемчуг rangda. Buni ham oq sement, мрамор tosh bilan bo'lgan, качество lari juda a'lo, qoliplari yangi hozirda. Mana bu Marokash брусчатка miz, bu ham 20 ga 20. Ikkalasini ham narxi bir xil bo'ladi, 40 ming so'mdan. Yana kelsalaringiz shu joyimizga, adresimiz biyoboni oldiga bo'ladi, kelsalaringiz, kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. И mana bu savol tug'iladi: mana bu ramkalari ham kvadrat ichiga kiradimi yo yo'qmi? Bu ramkalar yarim metrdan bo'ladi, har bir donasi 10 ming so'mdan bo'ladi. Bular kvadratdan tashqari, sizni uyingizga qancha metr ketadigan bo'lsa, o'shancha hisoblanadi va nima qilib beramiz. Bu boyagi Astana жемчуг ni oq rangi, bu без краска variant bo'ladi, tabiiy oq sement и oq qumni o'zidan bo'lgan брусчатка bo'ladi. Bunga hech qanaqa pigment aralashmaydi. Bu ham, xudo xohlasa, 10 yilgacha xizmatingizni qilib beradi xonadoningizda. Bu Andalus брусчатка miz. Andalus брусчатка miz ham qo'lga yangi, bu 25-yilda trend bo'ldi bu брусчатка miz ham. Buni ham narxi 38 ming so'mdan. Bu блески baxmal bo'ladi. Bu yerda Natsional брусчатка miz bor. Bu брусчатка mizni ham narxi 38 ming so'mdan. Bu брусчатка trenddan hech qachon qolmaydigan брусчатка. Lekin bu boyagi Samarqandni sal to'qroq varianti. Bu ham ichi oq sement, мрамор toshli variantdan bo'lgan. Bu ham narxi 38 ming so'm. Mana bu yerda tanishtirib o'taylik, bordyorlarimiz bor ikki xil variantda: лоток bor, zina bor, versachilar mana xilma xilidan bor. Любой ni tanlab olasiz. Narxlari ham bularni har xil ko'rinishda bo'ladi. Zinalarimiz komplekt bo'ladi 12 ming so'mdan, bordyorlar 14 ming so'm, katta varianti, enlisi 16 ga 50 santimetr. Ensiz bordyorimiz bo'ladi 12 ga 50 santimetr. Buni ham narxi 10 ming so'mdan qilib beramiz klientlarga. Bu yerda брусчатка mizdan boshlaydigan bo'lsak agar, mana bu uchta брусчатка miz bor, narxi 2 ming so'mdan. Bular простой varianti, o'zimizni koaksin, o'zimizni щебёнка bilan bo'lgan Enabola, Samarqand, Astana брусчатка larimiz. Bular arzon variantda qilib qo'yganmiz. Ba'zi klientlarimiz vaqtinchalik shunaqa deb keladigan bo'lsa uchun bu narsa tayyor qilib qo'yganmiz. Bunisi Astana молочный dan. Buni ham качество si, sifatiga garantiya beramiz. Qolibi yap yangi, 2026 yangi yildan keyin polni qoliplarni hammasini yangilab oldik. Xudo xohlasa, bu yerga ishni boslaveramiz. Hozirda yana bitta narsa aytib o'taman: qish payti bizga скидка lar juda katta bo'ladi, bizda obuna bo'lib qo'ying. Mana bu 20 ga 20 Vyetnam rang, Vyetnam oq rangda. Bu ham без крашение, 10 yilgacha, xudo xohlasa, xizmatingizni qilib beradi. И boyagi Sahara birinchi ko'rsatgan брусчатка miz, bu брусчатка mizni oq rangi bo'ladi. Bu брусчатка mizni ham o'sha oq rangida краска aralashtirmaydi, qolgan мороженое sariqlarida краска si bilan chiqadi bu брусчатка lar. Agar nima bo'lsa agar, kelsalaringiz, ofisimizda gaplashib, chiroyli qilib, iloji boricha xizmatlaringizni qilib beramiz. Yetkazib berish, usta, hamma xizmatlarni topib beramiz.